Qozog'istonda O'zbekistondan yo'lga chiqqan yuk mashinalari toshbo'ron qilindi. O'zbekistondan yo'lga chiqib, Atirauga qarab ketayotgan og'ir yuk mashinalari noma'lum shaxslar tomonidan toshbo'ron qilindi. Bu haqda Facebook'dagi OSA guruhidagi foydalanuvchi Nurullo Nuriddinov xabar berdi, deb yozmoqda TengriNews. Xabar muallifining so'zlariga ko'ra, voqea 7-sentyabr kuni og'irlik nazorati postidan taxminan 5 km uzoqlikda sodir bo'lgan. Ro'y bergan hodisadan keyin olingan videoda jiddiy zarar yetgan va old oynalari darz ketgan mashinalar aks etgan. Qozog'istonda atrava ketayotganda, Astraxana ketayotganda basara tosh otibdi mana ko'zuklar, ahvoli mana. Kechalar voylar sindirishdi. Mana Shunaqa katta tosh otibdi, 10 kishi basala, 10 ta basa, shunday pastda tutib otibdi. Shunday pastda tushib yana qochib ketibdi hammasi.